Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. 2022-yilning 1-yarmida omad kutilayotgan muchal belgilari. Sharq munajjimlar kelgusi yilning 1-yarmi uchun bashorat qilishdi. Ularning fikriga ko'ra, davr burjlarining ko'plab belgilari uchun juda muvaffaqiyatli bo'ladi. Ammo astrolog doiraning bir nechta vakillari boshqalarga qaraganda omadliroq bo'ladi. Quyon muchali. Quyonlar juda shuhratparast, ular hech qachon o'z xohishlariga berilmaydi va jasorat bilan oldinga boradi. 2022-yilda ularni boylik va farovonlik kutmoqda. Yulduzlar o'sib borayotgan biznes va martaba o'sishini va'da qiladilar. To'ng'iz muchali. To'ng'iz muchali ostida tug'ilgan odamlar quvnoq va optimistiklar. Kelgusi yilda ular har doimgidek omadli bo'ladi, ayniqsa oilaviy tadbirkorlikda katta muvaffaqiyatlarga erishadi. Ba'zilar foydali aloqalar o'rnatadilar. Buning natijasida ular daromadlarini 2 baravar oshirishi mumkin deb yozadi. Sigir muchali. Sigir muchallari 2022-yilda omadlidirlar. Yuqori ehtimollik bilan ular yaxshi pul ishlashlari va moliyaviy ahvolni sezilarli darajada yaxshilashlari mumkin. Bu esa to'plangan muammolarni hal qilishga yordam beradi. Ot muchali. Ot tinmay mehnat qilsa-da, kelajak porloq bo'lishni va'da qiladi. Ular o'z qobiliyatlarini qachon va qanday ko'rsatishni biladigan aqlli odamlardir. Munajjimlar 2022-yilda faol harakatlarga moslashish uchun salbiy fikrlar va his-tuyg'ulardan xalos bo'lishni maslahat berishadi. Chunki yulduzlar ko'plab yoqimli kutilmagan hodisalar tayyorlaydilar. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.